Assalomu alaykum qadrli kuzatuvchilar, kanalimizga xush kelibsiz. Bugun 25-may Markaziy bank tomonidan belgilangan xorijiy valyutalarning O'zbek so'miga nisbatan qiymati bilan tanishtirib o'tamiz. Unga ko'ra dollarning rasmiy kursi 12 so'mga pastladi va 11418 so'm etib belgilandi. Endi 100 dollar kursi 1,141,800 so'mni tashkil etmoqda. Yevro kursi ham 21 so'mga arzonladi va 12301 so'm etib belgilandi. Endi 100 yevro kursi 1,230,100 so'mni tashkil etmoqda. Rossiya rubl kursi esa 0,21 so'mga ko'tarildi va 142,80 etib belgilandi. Endi 1000 Rossiya rubli 142,800 so'mni tashkil etmoqda. Qozoq tangasi esa 0,26 so'mga pastladi va 25,61 etib belgilandi. Endi 1000 qozoq tangasi 25,610 so'mni tashkil etmoqda. Qadrli kuzatuvchilar, eslatib o'tamiz, ushbu ma'lumotlar Markaziy bank tomonidan belgilangan. Tijorat banklari esa o'zlari stavka qo'yadi, shu sababli o'tkazmalaringizda albatta farq bo'ladi. E'tiboringiz uchun rahmat. Salomat bo'ling.